Alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz siz bilan Buxoro shahar Голубой ekran oldidagi 7 qavatli elitniy liftli uyning 3-qavatdan 3 xonali, 4 xonali qilingan premium klassdagi uyni ko'rib o'tamiz. Eshikdan kirish qismi kattagina прихожий qo'yilgan, oyoqdagi kafel qilingan, kafel joylar теплый пол qilingan. Uyimizni proyektini tushuntirib o'taman. Eshikdan kirish bilan bizani kattagina bahaybat holimiz kutib oladi. Eng sifatli mebellar bilan jihozlangan, oyoqdagi laminatlangan hamda sifatli gilamlar to'shalgan. Bu tomonda TV zona hamda kattagina televizorimiz ham mavjud. Uyimiz 3 tomonlama proyektga ega. Uyimizni proyektini tushuntirib o'taman. Bu yerda mehmonxonamiz, oshxonamiz, санузел xonamiz, u tomonda yana bitta xonamiz, yotoqxonamiz hamda balkonchik ham mavjud. Eng asosiysi, bu yerda yana bitta санузел xonamiz bor. Uyimizni mehmonxonadan ko'rishni boshlaymiz. Uyimiz пачка holatda, hali hech kim yashamagan, eng sifatli jihozlar bilan jihozlangan. Bu yerda siz 10-15 kishilik stol, stul qo'yishingiz mumkin. Mehmonxona sifatida yashatishingiz mumkin. To'liq оттечение qilingan, chiroyli pardalar ilingan. Uyimiz 110 kvadrat metrni o'z ichiga olgan holda barcha jihozlar bilan birgalikda sotilmoqda. Oshxonamiz kattagina, kenggina bo'lib, eng sifatli oshxona mebellar bilan jihozlangan. Gaz plitasi, вытяжка, kir yuvish mashinasi, раковина hamda muzlatgich barchasi mavjud. Bu yerda esa o'tirib ovqatlanish uchun zona ham bor. Fayzi xonadonimiz 110 kvadrat metrni o'z ichiga oladi, 3 tomonlama proyektga ega. Bu yerni siz bolajonlar yotoqxonasi sifatida ishlatishingiz mumkin. Uyimizda har bir detalga alohida e'tibor berilgan. Yotoqxonamiz yotoqxona mebellar bilan jihozlangan. Bu tomonda balkonchik ham mavjud. Endilikda санузел xonalarni ko'rib o'tamiz. Санузел xonalarimiz теплый пол qilingan. Birinchi санузел imiz tepadan pastgacha kafel terilgan, vanna, раковина, unitaz mavjud, eng sifatli смеситель lardan qo'yilgan. Endilikda ikkinchi санузел imizni ko'ramiz. Tepadan pastgacha kafel terilgan, Coco brendi unitaz hamda раковина mavjud. Fayzli xonadonimizning manzili Buxoro shahar Голубой ekran oldidagi 7 qavatli elitniy liftli uyning 3-qavatdan 3 tomonlama proyektga ega 110 kvadrat metrni o'z ichiga olgan holda barcha jihozlar bilan birgalikda sotilmoqda. Ushbu uyimiz hali пачка holatda, hech kim yashamagan. Agarda sizga uyimiz yoqqan bo'lsa, tezda ushbu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.